bo'lsa, 18 ming mi, 17 ming atrofida bo'ladi. 18-17 ming atrofida. Do'stlar, jentralarda ham 16800 ga olishyapti akalarim, bez probegini oppog'ini 23-yil. Kelganlardan keyin batafsil tushuntirib beramiz. Sizlarli darajada narxini arzonroq qilib berasizlar. Albatta. Gap yo'q, Mahmudjon kanaldan oldim deyish esdan chiqmasin jiganlar. Orasidan. Albatta. Ha, вообще mashina огонь. Вообще zo'r mashina. Bombasidan deganlarga qo'yinglar do'stlar. Bu sharoitlar shu haqda ma'lumot bering. Ular kelsa birinchidan gostinitsalarni qilib beramiz. Bu gostinitsamiz ichida uje juda ham ko'p narsalar bo'ladi. Bassayn. Hop, Saxrayinsk olib ezib ketaman. Mendan keyin masalan siz minmoqchisiz. Siz 2 ga Saxrayinsk qilib qo'ygan, siz shunday o'tirasiz va 2 knopkani bosasiz, sizga moslanadi. Tushunarli. 3 kishigacha bemalol moslana oladi. Do'stlar 9 sekundda chiqadi. Rasxatlari bir xil. Buni ko'ringlar akalarim, salonlarini, polni akalar. Monitorlarini ham. Klimatni rangi o'zgargani bilan narxiga ta'sir qilmaydi, to'g'rimi? Yo'q, xohlagan rangini, xohlasa oq, xohlasa ko'k, xohlasa. E'tibor berish kerak. Shu haqda qisqacha ma'lumot berib qo'yizlar. Chery avtomobilini xarid qilgandan keyin birinchi o'lchirda eng e'tibor beradigan narsasi bu yaxshi toplyova va vaqtida zamena masli. Tushunarli. Avtomobil o'zi xolozinliklari ham bor, 8 Pro da ham, 8 Pro Max'da ham bor. Tushunarli. Buni golosovoy upravleniyasi ham yonoq ekan-a? Hozir ishlaydimi shunda ishlatsiz? Ishlaydi, ishlaydi. Bitta ishlating-chi? Hozir mana olib qo'yadi-da pastga. Lyukni panoramali lyukni ochamiz. Кажется, я не могу вот чем я. Ustoz, labbay, sizga bir savolim bor edi. Beringiz, yubor degani nima degani? Yubor degani Rossiya davlatidan turib, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston davlatlariga eng qulay narxlarda pul yuborish imkoniyatini beradi degani. Endi angladingizmi? Angladim ustoz, angladim. Anglagan bo'lsangiz juda ham yaxshi. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Yubor. Topganingiz barakasi bilan. Ket. Qolgan 3 minut topib bersiz bo'ldi. Qolgan o'zim olaman, kamera ko'taman. Tarishga turamiz, hop. Mana ishlayapti. Ketdi. 4300 bilan chiqadi dedi-ku? 4300 bilan chiqadi. Hurmatli vatandoshlar, biz hozir Andijondamiz. 4300 dollar boshlang'ich to'lov bilan sizlarga do'stlar eng arzon inomarkani ko'rsatishga kelganman. Undan tashqari crossover desanglar, hamda do'stlar sedan avtomashinalar desanglar, hamma-hamasi bor. O'zlardan qolar gap yo'q, biz Cherry Andijonda birinchi marta ko'rsatmayapmiz. Xudo xohlasa, bu videomiz pashti 4 yoki 5-chi video. Barcha vatandoshlarimiz olganlar olib ketyapti. Faqat menga eng qizig'i shu paytgacha video qilishimizgacha Andijonlik obunachilarimiz va boshqa Namangan, Farg'onali, boshqa viloyatdagi obunachilarimiz Andijonda Cherry avtosaloni bormikin yo yo'qmikin deb izlab yurganlar uchun mana do'stlar tayyor bor. Hozir xudo xohlasa shu yerdan videoni boshlaymiz. Hamma ma'lumotlarni bugun Madina opa bilan birgalikda video qilib, chotki qilib sizlarga yetkazib berish uchun kelganmiz. Ha, Madina opa? Assalomu alaykum hammaga. Madina opani ko'pchilik taniydi do'stlar. O'tgan safar Jetta'dan ham video qilganmiz, bu safar Cherry'dan ham qildik, undan ham safarga ham Cherry'dan qildik. Minimum bu opamni do'stlar 50 ming ta, 50 ming ta odam ko'ryapti. Atak eng ko'p qancha ko'rildi sizni? 160 ming ta. 160 ming ta ko'rildimi? Gap yo'q, rekord. Xullas do'stlar, Madina opa har doim videoda aytadi, kelsanglar o'zingiz bilan ayting bir, Madina opa. Kelsanglar, o'zim sizlarga konsultatsiya berib, mashinalarni ko'rsatib, tezroqga olib chiqamiz. Bu safar nechta like qilsin? O'tgan safar nechta dedik? O'tgan safar 20 ming deydik shekilli. Bu safar 50 ming ta bo'lsin, bo'lmasa xudo xolasa 50 ming ta like kutib qolamiz sizlardan. Obязательно. Madina opam uchun mana shunaqa chiroyli, go'zal qiz arzimaydimi do'stlar? 50 ming ta like. Like bosishda ekin bo'lsa, albatta bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'linglar. Madina opa, bu safar o'zimiz obunachilarga nima yangiliklarimiz bor? Bu safar yangiliklardan, aslida siz aytib o'tgandek 4300 dollar bilan Ariz 6 Pro da komfort pozitsiyasini olib chiqetsa bo'ladi. Oyiga 440 dollardan to'g'ri keladi. 5 yil muddatga avtokredit qilib olib ketsa bo'ladi. Hech qanday ish haqisiz, bitta pasport va boshlanish to'lov evaziga. Tushunarli. Bo'lmasa do'stlar, biz videoni boshladik. Videoni boshlashdan oldin ko'rib turgan vatandoshlarimiz, kimdir Qoraqalpog'istondan, kimdir Samarqanddan, kimdir Andijonning o'zidan, yana kimdir Farg'onadan kuzatyapti-da. Joylashuv o'rni Andijon Cherry'ni joylashgan manzilini aytib qo'ysiz. Chermet ko'chasi, Andijon 20-da asosiy binosining ro'parasida yana ham tushunarliroq bo'lish uchun aeroportni Krugovoydan to'g'ri pastga qarab tushasizlar, birinchi svetofordan o'ng qo'lga burilasizlar. Dibo zapravka, shaffof zapravka bor, buni hamma biladi уже. Kartalarda ham ko'rsatilgan. A, kartaga yozsanglar industrialni 5 desanglar, уже bizni salon ko'rsatiladi. I Cherry desanglar, уже salonimiz ko'rinib ham turadi. Yo'qlar do'stlar, Yandex navigatori va boshqa navigatorga
Chirri Andijon desanglar primo chiqib qoladi yoki yana ham eng oson usuli mana shu nomerlar qoldirilgan akalar bitta Telegramdan yoki boshqasidan lokatsiya so'zini yuborib qo'yinglar, sizlarga tashab beramiz. Va mana ko'pchilik Andijon Irmash Sidinya zavodida bilsa kerak. Aka bitta ko'rsatib qo'yay, Irmash Sidinya zavodi ko'pchilik biladi. Shundoqqina do'stlar ro'parasida sizlarni Cherrida kutib qolamiz. Bo'lmasa biz boshladik videoda. Kelavering brat, o'zim kamerani olaman. Jigarlar, qora choy, ko'k choy, kompot ham yo'q tayyorlanglar. Hammasini chotki qilib maydan pomidorlar yetkazib beradi sizlarga. Videoni oxirigacha ko'ringlar akalar. Salonimizga xush kelibsizlar. Mana jigarlar. Ko'rib turganlaringizdek, xudo xohlasa ko'rib turgan vatandoshlarimizga eng bo'lmadi deganda shu do'stlar Stiggo 8 Pro sini qop qorasida minib ketish nasib qilsin deganlar. Bo'lmadi deganda Allohga oson bitta niyat qilib qo'yish esdan chiqmasin. Xo'p, opa. Madina opa, qaysi biridan boshlaymiz endi? Kelinglar, eng yoqimli Ariza 6 Pro dan boshlaylik. Hammani cho'ntagiga, ko'pchilikni cho'ntagiga to'g'ri keladigan, ko'pchilikni qurib yetadigan avtomobildan boshlaymiz. Ushbu avtomobilimizni hozir o'zi tan narxi 254 million 900 ming so'm. Hozir biz chegirmada buni 229 million 900 ming so'm qilib beramiz. Chegirmada. Shu boshlang'ich 20% bu hozir men sizga ko'rib beraman. Shu 4000 dollarimiz sug'urta hamma rasxodlari bilan 55 million so'm bo'lyapti. Oylik to'lov 5 million 700 ming so'mdan chiqyapti. Shuni olib ketsa bo'ladi. Shunda bosh to'lov nech pul dollarga qilyapti buni? 4300 dollar aytganimizda 4300 dollar bo'lyapti. Oylik to'lov 440 dollardan chiqyapti. Tushunarli do'stlar, 4300 dollar bilan bosh to'lov. Hech qanday ortiqcha hujjatlarsiz, bitta pasport va 20% boshlang'ich to'lov evaziga olib chiqib ketsa bo'ladi. Ish haqqi talab qilinmaydi. Yo'q, ish haqqi talab qilinmaydi. Ish haqqi do'stlar talab qilinmaydi. Ushbu avtomashinamizni xarakteristikasi haqida ham jinday to'xtalib o'tib ketamizmi, Madina opa? Balonlar do'stlar 17 razmerda o'zining zavodsko Cherry diska balonlari ko'rib turganlardek orqa ko'rinishlari ham akalarim bitta ko'rib bahosini berasizlar oppoqdan mana so'raganlarga yana bitta savolda qarang bularni rangi o'zgargani bilan narxiga ta'sir qilmaydi to'g'rimi yo'q xohlagan rangini xohlasa oq xohlasa ko'k xohlasa qora xohlasa qizil Любой рангини қилиб берамиз. Любой рангини қилиб берамиз, достлар. Моторлар атмосферникми буни? Турбина. Турбина мотор. Турбина албатта тушади. 1.5 турбина, 147 от кучи. 147 от кучи, 1.5 турбина. 100 га нечи секундта чиқади бу опа? 9 секундта. 9 секундта чиқади. Салонларини битта кўрасизлар, кожа сиденья, достлар, подстаканчик бар, у томонларини ҳам кўриб турганлардек ҳолатлари. Задний камералари бор, функцияда круиз контроль, сиденьяларда обогрев, кондиционер. Ҳама-ҳама функциялари бор. Ҳама-ҳама достлар функциялари бор. Кўриб баҳосини беринглар. Гап йўқ. Bagaj sig'imi qanaqa Madina opa? Bagaj sig'imi 482 litr. 482 litr do'stlarim. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu so'rasizlar. Bemalol. Propan bemalol o'rnaydi shu yerga. Garantiya bilan o'zimiz propan qo'yib beramiz. Ko'pchilik shu savolni beradi. Shu savolga qiziqadi. Propan o'rnatsa bo'ladimi? Ha, albatta bo'ladi. O'tgan safar ham buni aytib o'tganmiz. Shu kelib o'zimizni servisga garantiya bilan qo'yib beramiz. Servisimizga uchrasa. Gap yo'q. Qarang, buni nimasini so'rashyapti ko'pchilik? Garantiyalari qanaqa? Benzin rasxodi ham ko'pchilik so'rayapti. Imyon shu Arizona. Benzin rasxodi shahar ichiga 7-8 litr bo'ladi, dalliga 5.5-5 litr. Garantiyasiga kelsak, Arizona 6 Pro larimiz 150 ming kilometr yoki 5 yilga garantiyasi bor. Ofitsialning garantiya bor, servis ham bor o'zimizda. Gap yo'q do'stlar, servislarni ham video oxirida albatta sizlarga ko'rsatamiz. Bu orqa tomonda do'stlar. Xo'p, naqd pulga bu qancha bo'lyapti shunda? Naqd pulga 229 million 900 ming so'm qilib beramiz. Dollarga примерно qancha bo'ladi? Dollarga примерно 230 million bo'lsa, 18 mingmi, 17 ming atrofida bo'ladi. 18-17 ming atrofida. Do'stlar, Gentra'larda ham 16800 ga olishyapti akalarim, bez probegini oppog'ini 23-yil. Lekin bular hammasi 24-mi? 23-24. Sizlarga mana Gentra'ni o'rniga o'ylar mana akalar. 18 ming bo'lyapti. 18 ming dollar atrofida naqd pulga keladi. Naqd pulga olsa bir yarim soat, bir soat topib chiqib ketsa kerak. Albatta, albatta chiroyli qilib bonuslar bilan qilib beramiz. Bu birinchi pozitsiyasi edi, to'g'rimi? Ha, bu birinchi pozitsiyasi. Agar hali lukli yaxshi ko'radigan akalarimiz bor, masalan, Gentra'ni yaxshi ko'rib, luk uchun ham yaxshi ko'rishadi ko'pchilik mana. Qora plastochkamiz. Qop qorasidan sizlarga. Bu nechinchi pozitsiyasi? Bu intelligent ikkinchi pozitsiyasi. Intelligent ikkinchi pozitsiyasi. Eng full emasmi yo full? Eng full. O'zi ikkita pozitsiyasi bo'ladi xolos. O'zi ikkita pozitsiya bo'ladi xolos. Buni nima plus tomonlari bor? Magnit plus tomonlari bunda uje luk bor. Aha.
360 градус камера, адаптивный круиз контроль, полоса удержания болады, алдарка сиденьеларда обогрев болады. Ага, мана доса. Беспроводной зарядка болады буларда уже. Хоп, мана. Позициясыда. Я больше мүмкін мазы. Дискалары ем, сака диска, екі хыл ранги. Дискалары ем, битті көйлер, халатлары ем. Бі молол телефон қылып, алауға чықып, ап кетасылар. Бұны нарқы қанчы? Бұны нарқы, өзі там нарқы 279 миллион 900 мың сом, лекен қазір чегірмеді 269 миллион 900 мың сом қыберамыз. Шын, неч бұл чегірмеді болып апты бұл? 10 миллион ма? 10 миллион, достар. 10 миллион чегірмеді болып апты. И бұнда слепой зона ем бар бұнда. Хар биттасы да, даже бұла хар биттасы зимний пакет білен жиқозланген, то есть рулі, сиденьясы, олдорк сиденьясы, ва лабовойы, ва боковойы да обогрев тізімлары бар. Гап йо, 100 генет секунда чықады? Бақыл, 9 секунда. Бірқыл, достлар 9 секунда чықады. Бұян бірі ақыл мен, бірқыл. Климат контроллер бора бунда. Албатта, бунда климат контроль, обогрев, сиденье, руль, да, лобовой, боковой, хамы. Абдуф йоқ болса керек. Йоқ, абдуф йоқ. Абдуф йоқ тола. Лекин рулар ям қызиди. Қуплары бар, сенсорли. Акалар бемол мурожаат қилиб, алоғига чиқиб, олиб кетасизлар. Автокредит қилиб, олиб кетаман дейдиганларга, қанча муддат берасизлар, яъники иш битиши. Қанча муддат? Бир иш кун ичида олиб чиқиб кетса бўлади. Эрталаб 9-да келса, бир иш кун ичида ишини битказиб берамиз. Чунали. Do'stlar, murojaat qilib, aloqaga chiqib, bemalol olib ketaveramiz. Telefon qillar akalarim. Xo'p, do'stlar, ko'rib turganlardek, mana buni ham full varianti, qizil ham full varianti, qizil ham do'stlar, full varianti. Buni ham narxlari bir xil akalarim, ko'rib turganlardek, chiroyli qilib, bonuslar bilan olib ketaveramiz. Mana akalarim. Ko'pchilik biz boshqa viloyatlardan ham kuzatayotganlar bor-da. Ular kelsa qanaqangi bonuslar yoki sharoitlar, shu haqida ma'lumot bering. Ular kelsa birinchidan gostinitsalarni qilib beramiz. U gostinitsamiz ichida uje juda ham ko'p narsalar bo'ladi. Bassein, sauna, zavtrak, hamma-hamma narsalar bo'ladi. Undan tashqari polik tonirovka qilib bonus qilib beramiz. Kelsa uje yana ham chegirmalarimiz bo'ladi. Bironta yana qo'shimcha bonuslarimiz bo'lishi mumkin. Qachon kelishini bilmaysiz. To'p kimdir videodan kelsa rozi keladi, kimdir bir haftadan keyin o'tadi. Bizda doim har xil yangiliklar bo'ladi. Gap yo'q. Akalarim, kelinglar, 12 viloyat bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hamda uzoqdan kelganlarga yotoqxonalar ham yo'q, ta'minlanadi. Undan tashqari bonuslar ham bor. Eng asosiysi, ushbu ko'rib turgan avtomashinalarga propan gaz o'rnataman deydigan mijozlarimizga o'zimizni mana Azza akam shaxsan o'zlari chiroyli qildi. Mana hozir klient ishi bilan yuribsiz aka siz ham? Ha, klient ishi bilan yuribmiz. Gap yo'q. Gap yo'q aka. Azza akam shaxsan o'zlari sharoitni, vaziyatni qo'lga olib, sizlarga propan gaz o'rnatib, garantiyalar bilan beradi. Menga mana shu mashinaning rangi yoqdi. Juda go'zal rang, juda go'zal rang. Dark moon blue-mi bu? Nasi juda yaxshi. Bu ham ikkinchi paysa full ekan. Albatta. Bo'ldi. Hozir qorasi bor, qizili bor, oqi bor. Oqi bor, i bu rangi bor-a? Xuddi shu to'ralaringdan bittasini do'stlar bemalol tanlab olsangiz bo'ladi. Так, ana endi jigarlar, krossoverlardan ko'rsataman deydiganlarga. Bu qanaqasi endi, Madina opa? Bu Cherry Tiggo 8 Pro oilaviy krossoverimiz. Xo'p. Bir qadar ichlarini ham ko'rsatib o'tasizmi? Qorasida. Albatta. Ha, вообще mashina огонь. Вообще zo'r mashina. Bombasidan deganlarga ko'ylar do'stlar. Bu eng full varianti. Yo'q, bu 8 Pro. Bu 8 Pro mi? 8 Pro Max'imiz eng full varianti. Fulldan bitta oldingisi ekanda bu? Albatta. Fulldan do'stlar bitta oldingisi. Ko'ringlarchi mana sizlarga. Holatlari. Luklarini bitta olib bering, panoramalarini. Panoramni, luk do'stlar. Salonlarni kozalari, perforatsionniy bo'ladi, nimalari, sideniyalari, o'rindiqlari. Gap bo'lishi mumkin emas do'stlar. Ko'rib turganlaringizda pastda ham jigarlar, besprovodniy zaryadnik ham bor ekan-da, даже bunda. Albatta. Kattagina barlari, bu tomonda ham monitor do'stlar, klimat kontrol, bu tomonda ham monitor hamda birinchi o'rinda ko'pchilik do'stlar mana bunaqangi afshipkalar, ya'ni eshiklari ko'rib turganlaringizdek yumshoq plastik va bu tomonda koja ishlatilgan jigarlar, bu tomonlarda ham xullas mashina elektropaket. Gap yo'q. Nima qulayliklar bor bunda, majlisda? Bunda hamma qulayliklar bor. Hoppa. Gapiravering. Nasib ketib qoldi. Yo'q, gapiravering, eshitilyapti. Cruise control, adaptivning cruise control, 360 gradus kamera, klimat kontrol, rulimizda obogrevlarimiz bor, 360 gradus kameradan tashqari 3D obzorlarimiz bor. Xo'p. Besprovodniy zaryadka, o'rindiqlarimizda isitish tizimlari ham bor. Tushunarli. Mana do'stlar. Motori buni ham turbina. Ha, 1.6 turbina. 1.6 turbina. 100 ga necha sekundda chiqadi bu?
100 bu 8 sekundda chiqadi. 8 sekundda do'stlar chiqar ekan. Va bu aytib o'tilgandek do'stlar, 7 odamni o'z bag'riga oladi. Gap yo'q. Benzin qaysi markadan ichadi, nechta ichadi? Dalniy yo'lga. 92 plus. Dalniy yo'lga qancha ichadi, shahar ichida qancha yuradi? Shahar ichida 8 ta, 9 ta. Agar bosib sport rejimida minsa 10 tagacha yeyishi mumkin. Dalniyda 6,5, 7, 8 litrgacha. Gap yo'q. Endi benzin rasxod asosan har bitta odamni o'ziga individual, kim qanaqa minishga qarab, kimdir bosib minadi, kimdir spokojno minishni yaxshi ko'radi. Bu i qanaqa benzin kuchiga qancha benzin sifati yaxshi bo'lsa, shuncha rasxodi ham kam bo'ladi. Gap yo'q. Jigarlar, buni ham o'sha to'rt xil rangi bor. Aytib o'tilgandek, bir kun ichida avtokredit qilib olasizlar yoki do'stlar naqd pulga oladigan bo'lsangiz, qisqa muddat ichida bemalol olib chiqib ketishingizlar mumkin. Keyin yana bitta joyni aytib o'tib ketmoqchiman. Salonimizga kelganingizdan keyin 8 Pro va 8 Pro Max'ga, ayniqsa 8 larga alohida chegirmalar bor. Buni kelganingizdan keyin batafsil tushuntirib beramiz. Sizlarli darajada narxini arzonroq qilib berasizlar. Albatta. Gap yo'q. Mahmudjon kanaldan oldim deyish esdan chiqmasin jigarlar. Bosh to'lov qancha bo'lyapti? Bosh to'lov bunimizga 20% bo'lsa, avtomobilimizni narxi 407 million 900 ming so'm, 97 million 800 ming so'm bilan hamma rasxodlari bilan bitayapti ishi, olib chiqib ketsa bo'ladi shu summa bilan. 5 yil muddatga kredit qilib olib chiqib ketsa bo'ladi. 5 yil muddatga do'stlar kredit qilib olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Bemalol telefon qilinglar. Yonida Oppo. Bu endi yangi fuli. Bu endi eng fuli. Bu haqida gapiradigan bo'lsak, gap ko'p. Bu hamma gapni gapir. Pro Max. Aha. Bu уже внедорожник, to'rala balon tortadi, 7 xil rejimda yuradi, 2 turbina, GDI. Oho! 245 ot kuchi. 245 ot kuchi, 2 turbina, GDI jigarlar. Hana, bitta ko'rib bahosini beringlar akalarim. Gap bo'lishi mumkin. Bu salonini ko'rsating, bu saloni juda ham chiroyli ishlangan. Aha, mana. Ko'ringlar akalar, mutamomda. Juda ham chiroyli, bogatiy rangda ishlangan. Даже bu yerdan ham orqada o'tirgan odam ham xullas yoqmasa sekin jildirib qo'yaradi. Chinali. Ya bo'lishi mumkin emas. Bunda abduf bor. Abduf bor, abagrev bor, hamma funksiyalar bor. Pamet sideni ham bor. Albatta 3 kishiga bor. Pamet sideni haqida bitta ma'lumot berib qo'ying obunachilar, ko'pchilik biladi bilmaydi. Masalan, bitta mashinani 2 ta, 3 ta odam minadigan bo'lsa, masalan, men minib turib, o'zimga moslab Saxarinskga olib ezib chiqib ketaman. Mendan keyin masalan, siz minmoqchisiz. Siz 2 ga Saxarinskga qo'ygansiz, siz shunday o'tirasiz, va 2 knopkani bosasiz, sizga moslanadi. Tushunarli. 3 kishigacha bemalol moslana oladi. Mana men sizga 3D obzor bilan 360 gradus kamerasini ko'rsatmoqchiman. Mana akalar. Eshiklarni yopaylik-da. Bitta ko'ringlar holatlarini. Juda obzorimiz. Xo'p. E bu polni 360. Bundan xullas qayer kerak bo'lsa, bemalol ko'ra olasiz. Monitorlari sensorli bo'ladi. Tushunarli. Slip zona bor bunda. Albatta. Palasalar to'shaydi. Albatta. Palasalar to'shaydi do'stlar va mana pechaklarni qo'yishini. Ага. Олтык режим. Айспас режим. Включен спортивный режим. Спорт. Включен зимний режим. Включен грязевой режим. Включен бездорожья режим. Включен экономичный режим. Включен стандартный режим. Включен спортивный режим. Гапьё. Асосис, достар, мана, русча да хама функциялар башкарли апты. Кинальный салфоголосы. Да, я здесь. О, да, я здесь, ты апты. Да. Сенсорлар ham plavani ko'rib turganlarga qotmasdan xudo xolasa bemalol telefonlarga. Пожалуйста, попробуйте еще раз. Ha, bemalol telefonlarni ulab, hamma yog'ini o'zgartirib, o'zingizlarga moslab qo'yib olsangizlar bo'ladi. Bunda barida xolodilniklari ham bor, 8 Pro da ham, 8 Pro Max da ham bor. Chinarli, buni golosovoy upravleniyasi ham yonoq ekan-a? Hozir ishlaydimi, shunda ishlatsin? Ishlaydi. Bitta ishlating-chi? Hozir mana olib qo'yinglar-da pastga. Люкт панорамный люкт ochamiz. Кажется, я не могу вы Чем я могу вам помочь? Открой панорамный люк. Поняла. Открываю. Ого, достлар. Отырган жойларда бемол башкарсалар болады. Ашыда? Окноларды ham айтыңчы, битте көрелікчи. Окно ачық, багажда айтамыз. Болды, багажда айтың. Я вас слушаю. Открой багаж. Окей, багажник открыть. Габ ё, достлар. Енді ёпсей болады. Анасларга. Ani, yopinchi. Чем я могу вам помочь? Закрой багажник. Конечно, закрываю багажник. Все, yopilyapti. Mana do'stlar, sizlarga texnika qancha kerak jigarlar, olib ketinglar.
ovozda o'tirgan joylarda ham yo'da boshqaryapsizlar akalarim. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yo'q, faqat sizlarga bonus sizlarga bu yerga achkilar ham sotib qo'yasizlar, yengil. I daje buni ichini ham ko'ylar do'stlar, hali alikantarani singari qo'ygan achkilar chizilmasligi uchun. Gap bo'lishi mumkin emas. Talonkalari ham Sony'niki. Aha, bu tomonda pishalkalari ham do'stlar, Sony kolonkalari ham xudo xolasa baslari chotki. Tarpetkalarda ham ko'ryapsizlar. Va barda cho'klari. Oshiq airbag. Mana do'stlar. Padushka bezopasnostlari bor. I plus ruschada kitobchasi ham bo'ladi o'zini. Mana. Bemalol ichida qanaqa funksiyalar tushunarsiz bo'lsa, bir qator o'qisanglar ham bo'ladi. Hamma narsasi shu yerda yozilgan. Qalingina kitob. Gap bo'lishi mumkin emas. Bunga garantiya 7 yil yoki 200 ming kilometr. Gap yo'q. Nargilargacha 6 Pro ular. 6 Pro, 7 Pro, 8 Pro gacha 150 ming kilometr yoki 5 yilgacha garantiya qilib beramiz. Gap yo'q. Bu tomon do'stlar, mana ko'rib turganingizdek. Ikkita kaliti beriladi. USB portlar, podstakanchik do'stlar. Kaliti orqali bemalol yurib yursa ham bo'ladi. Mana kalitini o'zini ko'rsatadigan bo'lsak. Mana. Bagaj ochsa bo'ladi. Quplab, mon ezib tursa, u zavayt qilinadi. Bitta quplasa, u hamma yo'q quplanaveradi. Luk narsalarni ochib, yopib yurmaydi. Shunday quplaydi, ketaveradi. Gap yo'q. Zavodchi 7 minutdan keyin o'zi o'chadi. Tushunarli. Gap yo'q. Narxini qancha dedingiz bunisini? Bunisini narxi 470 million 900 ming so'm. 470 million 900 ming. Bunga ham chegirmalarimiz qilib beramiz. Bunga ham do'stlar, chegirmalari bor. Nima endi Cherry Arizolarga, 6 larga 10 million qilib bunga qila olmay qolibsizmi jigarlar? Sizlar uchun mana do'stlar, arzon narxda Inomarkaning dodasi. Hamma yo'g'ini ovoz orqali ko'rsatib o'tamiz. Bu 7 kishilik внедорожникка кирады. Ага. Полный привод болады. Мана бу орқа орындықлары ёткизилган ҳолати. Хўп, хўп. Бу кўтарилган ҳолати. Гап бўлиши мумкин эмас. Акалар, бемалол телефон қилинглар, алоқага чиқиб мурожаат қилиб олиб кетсангизлар бўлади. Бош тўлов қанча билан чиқяпти, Мадина опа? Бош тўлов бунимизми ҳозир кўриб берамиз? Битта кўриб беринг. Bo'ldi. Murojaat qilasizlar, bitta knopkani bosasizlar, yengil yopiladi avtomashina. Narxi o'zgarmaydi, rangi o'zgargan taqdir do'stlar. Garantiyalari bor 7 yilgacha ushbu avtomashinaga. Balonlari ham do'stlar, Cooper balon ko'rib turganingizdek, Zavodskoy 235 ga 55 R18. Gap yo'q. Hamma rasxodlari bilan 113 million bilan chiqyapti. Bu shu 113 millionni olib, olib kelib, mashinani olib ketsa bo'ladi. 113 million yerda bir 9 ming atrofida bo'lyapti. Shuna to'g'rimi dollarga? Ha, shunaqa g'ajeta 8.5-9000 ga bormaydi. 8.5-9000 atrofida. Gap yo'q. Pul bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Akalar, murojaat qilasizlar, ana sizlarga bahaybat mashinalar, bemalol telefon qilinglar. Aytib o'tilgandek garantiyalari bor do'stlar. Bu tomonda qanaqa variant bor, aytyapti? 7 Pro. Bu tomonda 7 Pro'larimiz bor. Eng sevimli mashinalari, bizning mijozlarimizning eng sevimli. Eng xadoy demak 7 Pro. Albatta. Narxi qancha buni? Narxi birinchi pozitsiyasiniki 291 million 900 ming so'm, ikkinchi pozitsiyasiniki 324 million 900 ming so'm. Masalan, bu ikkinchi pozitsiyasi, buni 20% biz sug'urta hamma rasturi hamma yo'g'i bilan aytamiz, sug'urta bu bankning sug'urtasi, biz ko'pchilik savom olib qolyapti deb o'ylaydi. Yo'q, unaqa emas, bu bankning majburiy sug'urtasi kredit chiqargan uchun. 77 million 900 ming so'm bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. 77 million 900 ming so'm bilan do'stlar. Bir kun zafarmiyat beramiz. 6000, 5500 nima bo'ladi deganlar. Endi qaranglar, 6000 atrofida bemalol boshlang'ich to'lov bitta pasportga. Xo'p. Buni hozir bu birinchi pozitsiyasi. Yo'q, ikkinchi pozitsiyasi. Bu ikkinchi pozitsiyasi hozir salonimizda yo'q ekan, lekin narxi bilan boshlang'ich to'lovini bir qator aytib o'taman. Aytib o'tingiz birinchisi. Narxi 291 million 900 ming so'm, 70 million so'm bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. 20% boshlang'ich to'lov bilan. 70 million so'm bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Bitta xarakteristikasini ko'rsataylik obunachilarga. Bo'ldi, buni xarakteristikasi motori Arizo produkt bilan bir xil. 1.5 turbina, 100 kreta otkichi, variator korobka. Mana do'stlar, salonlar. Rasxodlari bir xil. Rasxodlari ham bir xil. Cruise control, climate control, abagrev sideniya, rul. Va sizlarga yoqadigandek panoramali luk do'stlar. Hamma yo'g'i bor. 360 gradus kamera ham bor do'stlar. Ha, orqa tomonlari. Anchagina katta. И полный размер кабалом. O'zini diskasi bilan bir xil. Propan shuni o'rniga bemalol tushadi. Bo'laveradi. Bunga garantiya qanaqa? Bir xil. 150 ming kilometr yoki 5 yilgacha garantiya qilib beramiz.
Do'stlar, turbina motor bo'lgani uchun bunga propan gazli 2 motor o'rnatsangiz bo'laveradi. Yetta bir 450 dollar yoki 500 dollar atrofida boshqa ko'chada o'rnatyapti. Endi Cherry xohlasangiz o'zimizda bor deyapti servisi. O'sha joyda garantiyadan chiqmagan holatda sizlarga chiroyli qilib o'rnatib ham beramiz demoqda. Da, narxlarini va qancha vaqt ketadi, qanaqa holatda bo'ladi, buni Azbek bilan servis xodimimiz bilan bemalol gaplashib, shu yerga kelsa, maslahat qilsa bo'ladi do'stlar. Albatta, bir kunda ustanovka qildirib beramiz. Bunisi qanaqa model endi, tomlari qora ekan? Bu oq tomi qora degan modelimiz. Bu mololarga nisbatan 4 million so'm, 5 million so'mga qimmatroq bo'ladi. Bu 329 million 900 ming so'm bo'ladi. Tushunarli. Juda ham chiroyli ishlangan, kombinatsionni ishlanganda. Ana do'stlar, ko'rib turganlardek, o'zlardan qolar gap yo'q. O'zbekiston Respublikasida avtomashinaning tashqi tusini 30% gacha o'zgartirishga ruxsat berilgan. Demoqchi bo'lganim, cho'chimasdan, ikkilanmasdan bemalol xarid qilsalar bo'ladi. Mana buni xarakteristikasi ham nargi bilan bir xil. Albatta, 1.5 turbina, 147 ot kuchi. 1.5 turbina, 147 ot kuchi. 9 sekundda 100 ga chiqadi. Albatta. Salon patsiyentlar. Ichki do'stlari ham bor. Bunda ham galasi upravleniye bor. Yo, bunda galasi upravleniye. Galasi upravleniye faqat 8 Pro Max'da bor. 8 Pro Max'da bor, do'stlar. Bu bir xil ikkalasi, nariga bosh deb. Ikkalasi bir xil. Uchalasi bir xil. Shuni qarangda olsanglar bo'ladi. Oddiy oqimiz ham bor. Tomi qorasiz desa, oddiy oq ham bor. Oq rangi bor, do'stlar, va buni mana bunaqangi GKX setga salpar tortiladigan rangi bor va do'stlar, qora rangi bor. Undan tashqari o'zi cherry dozini setida ham bo'lsa kerak. Ha. O'zini setida ham bor akalar, 5 xil rangi bor. Bemol murojaat qilasizlar, biz gap isboti bilan bo'lish uchun servisni bitta ko'rsatamizmi, Madina opa? Albatta, chiqib ko'rsatsak bo'ladi. Mahmudjon ukam, garantiya berilyapti, hamma yo'q qilinyapti. Propan gaz o'rnatib beramiz deyilyapti. Qani qayerda emin o'rnatiladi ukam deganlarga? Emin do'stlar mana shundoqmi? Servisda hozir. Aha. Mana yana 7 Pro, mana yana 7 Pro, bular o'zi moy almashtirib nima qilgani kelgan. Hammasiga mehmonga keldik, sizga bir qator servisda. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsin. Kechirasiz. Hozir mikrofonni beringchi. Qani Azbek bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum, bratan, obunachilar, yaxshimisizlar? Azbek aka, o'z aka, musohada necha yildan beri ishlaysiz aka? Musohada ancha yillardan beri ishlayman. Qisqasini tanigandan beri xudo xohlasa shu sohadamiz. Yaxshi niyat qilib Cherry avtomashinani xarid qilmoqchi bo'lgan vatandoshlarimizga, ana Madina opa o'zlari aytdi, servis xizmatlarimiz bordi, 7 yil, 5 yil garantiya dedi. Imkon qadar siz ham to'liqroq ma'lumot bersangiz, Cherry avtomashinani xarid qilgandan keyin nimalarga birinchi o'rinda e'tibor berish kerak? Shu haqida qisqacha ma'lumot berib qo'ysiz aka. Cherry avtomobilini xarid qilgandan keyin birinchi o'lchirda eng e'tibor beradigan narsasi bu yaxshi topliva va vaqtida zamenamaslik. Avtomobil o'zi buni olib qaraganda gaz ustanovkaga ham o'zi aslida muhtoj emas. Gaz ustanovka bilan birga qandaydir prashivkalarga yoki haydovchi chassisida qandaydir sanlik blok amortizatorlarni o'zgartirishga ham muhtoj mashina emas. Mashina faqat muhtoj yaxshi voditelga, yaxshi topliva va o'z vaqtida zamenamasligi muhtoj. Tushunarli. Haydovchi chassislar haqida ma'lumot bera olasizmi? Umumiy shu Cherry avlodini 6 Pro mi yoki 7 Pro Max, 8 Pro Max mi? Endi ko'pchilik olgan klientlarimizni so'zlariga qaraganda 7 Pro yoki 8 Pro lar ozgina jo'ski deyiladi. Bu qattiqligiga sabab crossover bo'lib yaralganligi uchun u mashinani albu crossover. Buni podveskasida qandaydir kamchiligi yoki amortizatorda qandaydir bir o'zgartirish kerak bo'lgan narsasi yo'q. Crossover bo'lganligi uchun clearance baland. Crossover tipidagi mashinalar nafaqat Cherry. Misol uchun u BYD bo'lsin yoki Hyundai bo'lsin, ozgina oddiy o'zimiz Tracker ham, to'g'rimi? Bo'ladi. Tracker ham hatchback crossover tipiga mansub, shuning uchun mashinalar ozgina jo'ski. Tushunarli. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, imini shu joyda aytilgandek Cherry avtomashinasini olib kelasizlar, yog'ini almashtirasizmi, haydovchi chassisini ko'rsatasizmi? Любой kishi xudo xolasa mana shu yerda bo'ladi, balansirovka. Cherry xarid qilgan klientlarimiz qolamiz o'z vaqtida ofitsialligiga tashrif buyurishlarini, ayniqsa приборный panellarda har xil ошибкалар yonganda yoki oddiy mileage bilan bo'lsa ham murojaat qilishsa biz xursand bo'lamiz, qo'limizdan kelgancha foydamiz tegsa yordamimiz tegsa. Gap yo'q. Narxlarni ham Mahmudjon kanalidan mansa chiroyli qilib kelishtiramiz. Albatta. Mahmudjon kanalidan kelgan klientlarimiz uchun skidkalar qilib beramiz. Addushi brat, do'stlar, biz davom etamiz, like bosib qo'yinglar. Bo'ldi akalar, bugungi videolarimiz mana tugay deb qoldi. Andijon Cherry avtosalonimizni sizlarni kutib qolamiz. Ko'proq like bossanglar, ko'proq video chiqarib turamiz. Necha mingta like bossa keyin yana kelasiz?
30 mingta de. 30 mingta layk bossa, alohida bitta mashinani yozasizlar. 6 Pro, 7 Pro, 8 Pro, 8 Pro to'liq ashi mashinaga polni obzor qilib beramiz. Polni faqat ashi mashinani, qaysi mashina sizlarga ko'proq qiziq, shuni kommentariyaga qoldiringlar va biz yanagi safar shu mashinani polni test drive qilib, polni obzor qilamiz. Hurmatli vatandoshlar, ko'rib turgan mashinalarimiz sizlarni kutmoqda. Inshaalloh, Allohga oson do'stlar, bundan ham zo'rini minib yurgan odamlar bor. Ularda ham ikkita qo'l, ikkita oyoq bor. Faqatgina sababini qilib Allohdan so'rasak bo'ldi jigarlar. Kelsanglar, Madina opam ikki qo'li ko'ksida sizlarga chotki qilib ma'lumotlarni beradi. Opa aytib o'tgandek, Arizo 6 Pro mi, Tigo 8 Pro mi, Tigo 7 Pro mi? Uchala modeldan qaysi birini, qaysi pozitsiyasini to'liq obzorini xohlaysizlar do'stlar? Keyingi videolarda sizlarning fikrlaringizga qarab albatta videolarni qilamiz. Albatta kanalga obuna bo'linglar. Opam aytmoqchi, chiroyli qilib videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Madina opa sizga ham katta rahmat. Bo'ldi, sizga ham katta rahmat kelganlar. Sog' bo'ling. Shu qiz uchun 30 mingta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Tamam, men o'zim kuzataman, kommentariyalarda o'qiyman, menga ham yaxshi gaplar yozinglar. Kommentariyaga o'zingiz javob qaytarasiz? Albatta, men doim qaytaraman. Mati avtoblogim bor, shu akkauntimdan qaytaraman doim. Akalar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, yaxshi kunda xizmatingizda. Yana ko'rishamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha. Osinglar.